epizodga xush kelibsizlar va bugungi kunidan yaxshi kayfiyat bilan boshlasladik deb umidaman. Xudo xohlasa bugun Davrova tomon, ya'ni universitet tomon yo'lga chiqaman, ya'ni bitta o'zim. Hozir dedim mana 6:50 bo'ldi soat. Xudo xohlasa ketdi bir yarim soat 40 minutdan keyin vokzal tomon yo'l olib, shu bilan poyezdni kutaman. Xudo xohlasa bugun boshqacha trip bo'lishi mumkin. Videoni ko'rishda davom etinglar, xudo xohlasa hammasini ko'rsatib beraman. Mana xudo xohlasa uydan ham chiqdim. Soat 7 dan 40 minut o'tdi. Xudo xohlasa 8:29 da yozilishi bo'yicha poyezdim Varshavadan qo'zg'aladi. Hozir vokzalgacha 7-8 minutli yo'l. Ko'ramiz endi. Havo harorati jamchalik sovuq emas, qor yog'ishiga qaramasdan. Shunaqa. Aytgandi, bu yerda bilet olish juda ham qiziq ekan. Pasport shart emas ekan, kecha shunda borib shunaqa Dabrova gurnichka bilet kerak desam, bo'ldi deb qara berdi. Pasportim ham kerak bo'lmadi. Maqsad dokumentlarimizni topshirib, student kartamiz tayyor bo'lgan bo'lsa, o'sha student kartani olib kelish. O'zi universitetga borishdan maqsadim shu. Chunki endi nima uchun ham misol bitta o'zing ketyapsan degan savol ham qiynashi mumkin. Sababi biz bu yerda 3ta sherik kelgan bo'lsak, bittasi Krakovda o'qiydi, umuman boshqa joyda. Logistika bo'yicha yana bitta sherigim, u xuddi o'sha Dabrovada o'qiydi, faqat IT, lekin uni hali student kartasi tayyor bo'lmagan. Manikiga yozganimda esa saniki tayyor, 24-dekabrgacha kelib olib ketsang bo'ladi degan edi. Endi bu yerda misol ishga kirmoqchi bo'lsangiz ham, bank karta ochtirmoqchi bo'lsangiz ham, nima bo'lsa ham sizdan yashash huquqini beruvchi karta yoki student bo'lsangiz sizdan student karta talab qilishadi. O'shaning uchun menga hozir ishga kiraman desam ham menga student karta juda ham zarur. Shuning uchun bitta o'zim borib ham dokumentlarimni berib kelaman, ham student kartamni olib kelaman. Shunaqa gaplar. Mana hozir vokzalga yetib keldim. Ularni vokzali ham juda ajoyib. Unaqani O'zbekistonga o'xshab yopilgan emas. Oddiy shu metrodagi juda ham ochiq ovoz ko'rsataman. Mana va nihoyat poyezdga chiqdim va poyezd 3 sekund joyidan qo'zg'aldi. Hozir poyezd ichini ko'rsataman. Mana hozir uje poyezdga ketayotgan bo'lsam, qanaqadir ovoz eshitasizlarmi? Hech qanaqa ovoz yo'q. Xuddi afrosiyobga o'xshaydi. Juda ham yumshoq. Va nihoyat mana hozirgina men poyezdam tushdim. Endi Dabrova garnichga keldik. Endi bu yoqda xolisa obratni biletni ko'ramiz. Bugun bormi yo'qmi shunga qarab qavatlarni rejalashtiramiz. Mo'sh bugun qolib ertaga ham ketishi mumkin, xullas shunaqa. Hop, mana akademiyaning ichki ko'rinishi. To'g'ri, universitetimiz ana. Hozir kirib mana ID kartamni olib chiqdim. Okay, rahmat.
To'g'risini aytsam, universitetda podrobni kurs olmadim, sababi yonimda odam bor edi. Ikkinchidan, ofisda to'g'ri ofisga kirib, to'g'ri ofisdan chiqdim. Shu o'sha videoda ko'rganingizdagi o'sha universitetim Varshavadan 2,5 soat uzoqlikda ekan, 6 soat emas. Hozir universitetdan chiqib, abet qildik ozgina. Poygi videoda ko'rgan bolalarga rahmat. Va hozir Katovitsa degan joyni sentrog'ida yuraman. Soat uje 3 bo'ldi. Doxorli suj mana sraza Varshavaga qarab bugun o'zida qaytaman. Poyz 4:30 da yurar ekan. Mana 1,5 soat vaqtim bor va mana shu 1,5 soat vaqtni mana Katovitsani aylanishga sarflayman. Hozir mana mollaga kirdik. Endi bularni mollana, ya'ni targ'ovi sentr. Shu targ'ovi sentrni aylanib ko'ramiz. Taj o'sha ovqatlanadigan joy, bu yerda hamma brendlarni ko'rishingiz mumkin. KFC, Subway, Burger King va McDonald's. Mana hayot mana ishlarim bitirib uch sekan uyga qaytaman. O'z aslida universitetga bitta mana mana shu kartani, studentskiy kartani olish uchun dokumentlarimni topshirish uchun borgan edim. Va nihoyat oldim, dokumentlarimni topshirdim. Shu bilan xudo xolasa endi universitetda ishim qolmadi va endi xudo xolasa vlog ham yakuniy hisobiga yetib keldik. To'g'ri, universitet unaqa podrodni kurs bera olmadim. Bunga sharoit bo'lmadi, shans bo'lmadi, lekin o'ylaymanki, o'sha Varshavadan to Dabrova, Dabrovadan Katovitsani ko'rsatib bera oldim degan umiddaman. Keyingi vloglarda ko'rishguncha, kun tovar.